Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum ustoz tomoshabinlar. Mana bugun Andijon viloyati Jalaqozoq tumanida Texnodom markaziga tashrif buyurdik obunachilar. Muddatli to'lov so'ragan akalarimiz obunachilarimiz uchun bir qator obzor qilib o'tamiz. Aksiya ketyapti obunachilar, ham bir qator sizlarga obzor qilib tushuntirib o'tamiz. Qani bo'lsa ketdik. Video davomida like bosib obuna bo'lib, kommentariya qoldirib qo'yinglar. Qo'ldan kelgancha sizlar uchun harakat qilyapmiz. Like'larimizni mintaga yetkazaringlar endi bu Texnodomda. Keyin ishonchga boramiz, ishonchdan keyin imkon hamma narx-navolarni solishtirib ko'ramiz obunachilar. Qani bo'lmasa ketdik. Obunachilar bir qator tashqaridan boshlab olamiz. Mashinasi bor akalarimizga mana balonlarimiz. Ko'ra olasizlar, razmerini aytib o'tmay qo'yaris. Prosta mana ko'rib keta olasizlar xullas. Buni razmeri bilmayman, bir xil bo'lsa kerak. Mana. Aytib o'tish shart emas, obunachilar ko'ryapsizlar bemalol. Tushunib olasizlar. Mana bu yerda kir yuvish mashinalarimiz bor ekan. Muddatli to'lovga mana naqdga 1.775.000, oyiga 176.000 to'lasanglar ham bo'lar ekan. Xullas obunachilar mana. Bu yerda qimmatrog'i ham bor ekan. Katta ekan-da bu yo'mi? 9 kilolik ekan. Ular ham 9 kilolik. Ularning kilosini yozmabdim. Ha, 7 kiloliklar ekan bular obunachilar. 2 kiloga sal pastroq ekan. Sport bilan shug'ullanadigan akalarimizga 1.500.000 so'm ekan. 12 oyga 168.000, 6 oyga 305.000, 3 oyga 555.000. Ko'proq ko'pincha bu obunachilarimiz bu narsani so'rayapti. Kachel mana 243.000 oyiga ekan. Naqdga 2.140.000 ekan obunachilar. Ukasi ham bir xil bo'lsa kerak. Ha, bu 2 kishilik ekan obunachilar. 3.150.000 so'm naqdga. Bu detski velosipedlarimiz narxlari qayerda ekan? Orqasidan oldimidamikin? So'rab ko'ramiz obunachilar oxirida. Mana aksiyani bir qator ko'rsatib o'taylik. Aksiya bo'lyapti ekan. Mashin texnika markazi. Har bir xarid uchun sovg'a, pasport va plastik karta kifoya. Mana propan balon olmoqchi bo'lganlar. Stabilizator olmoqchi bo'lganlar, mana oyiga 780.000, 12 oyga 2.800. Smart soatlar. Bunu mashinada komplekt ekan. Komplekt bular? Ha. 45.000. Besprovodnoy monozarядка beramiz. Qaysi telefonlarga bu endi? Faqat iPhone. Faqat iPhone dekanmi? Akalar mana 2.550.000 naqdga telefon xonollar, 7B televizorda reklama qilayotganlar. 12 oyga 285.000 so'mda. $5 million telefonlar ham bor ekan mana. Aka, mana boshlanish to'lovlarsizmi shu bilan? Oldindan to'lovlarsiz. Ha, oldindan-da boshlanish to'lovsiz. Noldan-da xullas, ha? Noldan. Obunachilar noldan ekan. Shunday kelas pasport bilan plastik karta kifoya deyapti. Noldan shunday olasizlar, keyingi oydan to'lovni boshlay olasizlar. Rossiyadan qiziq so'rayotgan akalarimiz uchun mana obzor qilib o'tib ketyapti sizlarga. Zaratchilar sotib qo'ydim. Mana antiradarlar 77.00 bor ekan. Ko'rasizlarmi? Akalar 75.00, 78.00, 88.00. Qaysi biri zo'r ekan endi? Hammasi bir xil bo'lsa kerak. Kuchlilari ham bor. Planshet 42.000 so'm oyiga. Mana mashinaga rolga qiziqayotganlar. Kilorasizlar. Avtobezak 3.240.000 so'm naqdga, oyiga 362.000 so'm, 12 oyga. Mana monitorlarigacha 1.500.000, 15.000, oyiga 169.000.
Nomini mi ekan? Nomini ko'rinmayapti. Kompyuterlar ham bor ekan. Nomer 56 530 000 da mana arzonlari. Mana kolonkalar. Mana akalar stabilizatorda kichkinaroqlar 250 ekan, bir zonga 250, bu yerda kulishlarimiz ham bor ekan. 176 000 oyiga to'la, mana shu nabor kulishda olsanglar ham bo'lar ekan. 0 dan. 235 000 so'mda mana. Kulish 220 ta nabori bor ekan, 220 ta nabor bor ekan. Nargini 150 ta nabor bor ekan. Generatorlarimiz ham bor ekan mana. Naqd 4200 ming 12 oyga bo'lib turish 469 ming so'mdan. 15 litr. Kompressordan tortib ketaveradi obunachilar. 1950 ming so'mdan. Svarishni apparatlarimiz 1275 ming so'mdan. 1625 ming so'm. Bunun 2175 min so'm. 390 minga mana elektrodrellar. Naqd pulga 440 minga 900 min so'mga balgarka katta. Kuchli balgarkalar. Perforatorlarimiz 2 million 200 min so'm ekan. Akalar like bosib qo'yasizlar, kommentariya qoldirishingizdan chiqmasin. Nasos hozirda dolzarbga kiryapti deymiz, 98 ming so'mdan oyga to'lansa 875 ming so'm. 900 ming so'mga parketga. Sirkul deyiladi. Men parketga deb o'rganib qolgan, Rossiyada parketga deyar deydi. Mana 1 million 40 ming so'mdan mashinalar bor ekan bu yerda. 1 million 425 ming so'mlar ham bor ekan. 1 million 225 000, 1 million 75 000. Bu mana adbo'yning maratok 4 million ekan mana. Shundan so'raganlar, qiziqqanlar. Mana bu yerda bilatar sovushni. Bo'lib to'lash akalar. Kerxir. Karcher deymizmi mana. 3 million 600 000 so'm ekan. 2 million 475 000 so'm ekan mana. Ne koyar? Kış ayıtır koyuştu da kadar. Yani bu yada hem bırakın. Bu yada ilk moş nira kana kalırken bilmem bu çarkı şıkkını rahat şekilli. Bir yada numaralarımız bırakın halde. Termostat stadyonlarımız. 1 milyon 825 bin, 1 milyon 655 bin. Her halde abunacılar. 1 milyon 750 bin demene. Kendisaniller, yaz masum ki elbetken de 685 bin son. 12 oyga bo'lib to'lash. 895 ming 12 oyga bo'lib to'lash Ivaki ekan, buni Artel. Xullas obunachilar Texnodomga kelib, istalgan narxlarni kelib, istalgan tovarlarni so'rab olasizlar. Kirish mashinasi 5 million mana. Tez-tez olmasak kino bo'lib ketyapti videolarimizdan. Hali ko'p olamiz. Plyus 1 million 600 50 000, 184 000, 8-ci mətkə mənə məşəyə gəlib, pədərgələrdə olub, soğuq selə buladı ayollar ilgə, ona canilər ilgə. Televizorlar kəsək, abunəçilər 2 milyon somgə, o televizorumuz bərəkə mənə, Samsung. 315 mindən aylı tolov, 12 oyga. Onu özlərlər nə qalar arasılar, kranç deyindən bərəkə mənə, üşəbdir o deyən. 120 min somgəkən, 15 min somgə aylı tolov. 160 ming so'm mana. Bular haligindan qaroq shakli qimmatroqmikin? Endi bilmadi, bozorlarda ham bor. 40 ming so'mdan ham bor bozorda lekin. 1 million 975 ming premier televizorlarimiz Shivakilar bor ekan mana yerda 1 million 725 ming. Bu yerda düymi kattaroqlar 2 million 250 ming. Bular hammasi Android bo'lsa kerak. Android televizorlarda. Pastavkalar televizorlar uchun 535 ming so'm ekan. Xullas hamma standart 535
Bu yerde 535. Xullas mana obunachilar, pristavkalar televizorlar uchun. Eng katta televizorimiz mana shu ekan, akalar. 9 million so'm ekan mana. 9 million so'm 325 ming oylik to'lov, 12 oyga 1 million 41 mingdan ekan. Eng katta televizorimiz shu ekan. Bu yerda endi idish tovoq, kastrulka, pastrulka dedi 140 1 million 275 ming so'm ekan shu nabor. 62 ta nabor ekan mana. Kalonkamiz nechi pul ekan? 1 million 815 ming, oylik to'lov 12 oyga 202 ming so'mdan. Yaxshi narsa ekan, lekin 1000 vat ekan. Bu degan 1000 vat ham normal, deb dumbirlatib tashlaydi. Mana idish tovoqlarimiz hammasi Turkiyaniki ekan. Onajonlarimizga, ayollarimizga 8-chi martga zo'r sovg'a bo'ladi. Bu yerda ham maishiy texnikalarimiz bor. Elektropech, duxovka Artel 725 mingdan 1 million bor ekan, 915 ming. Mana har xillardan. Kelib xarid qila olasizlar akalar, opalar, obunachilar. Gaz plitalarimiz 4 million 125 ming so'mdan 3 million 525 ming 394 ming oylik to'lov. Mana qozonlar ham bor ekan, xullas hamma yo'q bor ekan. Kelib ola olasizlar. Chaynikkacha. Dozmoliga nima deydi buni hali? Kiyim quritadigan. Hamma yo'qdan bor ekan mana idish tovoqlarigacha. Mesorovkalarni bu qator ko'rsatib o'taylik. Blender, blenderlar dedi. Mesorovkaning kattasi 1625 mingdan 181 ming so'm ekan, 12 oyga bo'lib to'lash. Tifalarimiz ham bor ekan 390 ming so'm. Xullas hozir xarid qilsanglar aksiyaga ketyapti ekan. Aksiyamizga sovg'a qo'shib berar ekan. Separator ham bor ekan, eng qizig'i. Mana sizlarga sharoit. Separator olmoqchi bo'lgan opalarimiz uchun mana separator yangi. Mana pechkalar zo'rlar mana shu. 475 ming so'm. 1 million 50 ming 117 ming so'mdan 12 oyga to'lash. Bu maslinli pechka deb qo'yadi. O'ta zo'r pechka bu. Zo'r so'radi. Uyda hamma muhtashaydi. Agar to'kinglar ko'p bo'lsa 220 ni ko'tarmasa kerak. 220 ga qiyin bo'lib qolishi mumkin. Mana tikuv mashinalarimiz 5 850 000 ga 653 000 dan 12 oyga bo'lib to'lash. Komplekt ekan. Monolar, bu printerlarimiz 2 million so'mdan ekan. 2 840 000. Suv isitib, sovutib beradigan yozgi kunlarda yaxshi narsa shu. Mingdan 293 mingdan 12 oyga bo'lib to'lash. 6-tali stol 1 million 800 ming so'm. Zo'r ekan stol. 6-ta stuli bilan mana. Obunachilar, endi mebel tarafga o'tamiz. Texnikalarga, idish tovoqlarga yakunlasangiz bemalol kelib xarid qila olasizlar. Video davomini kuzatib borasizlar. Shu sovg'alardan birini egasi bo'lishi mumkin. Mana sovg'alar ko'rasizlar, lenta baylab qo'ygan sovg'alar endi hozir hali dinlar ham bor ekan, bu tarafda ko'rsatib o'tamiz. Mana duxovka, xayr, 5 million 100 mingdan ekan. U mebelni nima qo'yibman? Gaz plitalar, kvartiralarga mana 1 million 365 mingdan. Vitiashka mana 1 million so'm. Arzonlar ham bor, mumkin 1 million 125, 1 million 150. Vitiashka ish bor. Qimmatlardan ekan, shu vaqt kelyapti. Hamma yerda bor ekan mana. 840 mingga. 740 mingga ham bor ekan mana. Arzonlari ham bor ekan. Kelib olsanglar bo'ladi, qiziq. Mana bu yerda divanlarimiz ham bor ekan obunachilar. Muddatli to'lovga. Yotadimi? Ha, bo'ldi, hozir yotgizam. 4 million 140 ming ekan obunachilar. Oylik to'lov 462 mingdan 12 oyga bo'lib to'lash. Mana yotadi ekan ham. Ha, mana yotadi ekan ham.
Bunun bu yağı mı kattası yağı mı? Hamas. Hamas tek kişi otar iken. Hamas bir kılda şuna kadar otar iken. İki kişiyle yok olayken. İspalini uzun bulup. Narkı gerek iken zor. 4 milyon 155 bin nakit gelmiş kempelik. Bana bana kempelik. Buna kasaya uğralgan uglavoy. 12 oga 471 binden olet olav. Yumuşak mebel ugalok. Kök yaşal. Şu naburumuz 125 bin son. Nahtıya 125 bin değil mi? Konfet ilişki. Bana iki olsun bugün. Bunu sahne yapmaya gerek. Bunumuz 4 milyon 500 eken bu divanımız. Çıralı divanlar. Nara değil lan. Nahtlar yan bir kıl. Bu yerde başka çırağı gene. 3 milyon 990 bin gene bırakın bunu açılar. 445 bin sonundan Oylet olav. 12 ayga. 3 milyon 990 bin bana. İçe bana telefonumuz çatara olduğu için kamera kımırlap durup da stabilizatörü içe pasra oldu. YouTube pultu olama yaptı. YouTube pultu olası ile zorup bir tanem yok. 4 milyon 925 bin bana bırakın. 550 binden 12 ayga bulup duruş. Gülemlere bırakın. Başka gülemde görelişi. Yine bir uyku iken nakitke 155 bin son. 17 bin sondan. Glam daroşka. 1 metre 155 bin son bulsa gerek. Arasmasam şuna bulsa gerek. 1 metre 155. 180 bin son. Bana gör oruslar. 495 bin. 3,5 metre. En 3,5 metre olsa gerek. En uçarım 1 metre 435 bin somdan bu sekere yerleşmesem. Sonra olamız okulda. Bana muzlatıkçılar. Marojlu muzlatıkçılar 444 milyon 440 bin. 4 milyon 125 bin bana. Ve hakem onu gülümde 1 metre 145 binden mi? Hakem? Bana onu. Bu 155 bin de yaptı. Metre mi bu? Evet. Nahpulge 155 bin somdaki. Ha, bol bol ha. Onu sen düşündürdü ha. Hayt yapma. 1 metre de şuna kabul arken. Ha bu oldu. Kelişli ben birli orayken tartış orasılar. Ulan sağda kal orasılar tartış tartış. Ha bozor orayken bana öz hakelerim zaten. 6 milyon 600 bin son. Bana magazin için hakelerimiz için. Magazini bor hakelerimiz için. Hopalarımız için 6 milyon 750 bin son. Muzlatıkçılar. Orasılar bana. Her kıl turdaki muzlatıkçılarımız eken. Bu yerden bor hala denilerimiz harap bir katar abzor kıl bir tamsiler gel. Yaz günlerde zor da bunlar ha. Hala denilerimiz bor eken 3 milyon 600 bin nakit gel. Oyga 42 bin sonundan eken. Bir orasılar. Muzlatık çıkımız küçükken eken. Yeniden masaya karar bosa gerek bu yalan. Şivakimiz bor eken 4 milyon 275 bin. Muzlatık şirkette. Bana Pepsi, Mepsi, adrenalin dedi 9 milyon 450 bin soma gel. Kımbat ya narsa gel bu ama 1 milyon 055 bin. Oli tolo. Bana hala denilerimizi kattas. Geler. Nakitke 8 milyon 175 bin oli tolo. 12 oyga 913 bin somda. İçkerde başlı başkaca fonksiyonlar hem var eken görüyorsun lan. Ulas. Bunu gerzi ediyor hala denliler. Bana güzel kişiler. Göğüş, balığı mahsulotları. Ulas hem ödem kötü aran. 8 milyon son 535 milyon. 5 milyon 350 bin son. 8 milyon 200 bin son. En hazır kımın arzonu topuyla. Maşı en arzon olsa gerek 2 milyon, en arzon ilk maşı olsa gerek 2 milyon 400 bin son. Bir yusa depti mi? En küçükken olay için yeterli, bu katta olay için. Bana bu mayada küçükken olaylar bırakken küçükken arağa. 6 milyon 315 bin son. Hala denilerimiz. Napitke koyu gel için, koyuş için. 6 milyon 750 bin son.
Mega bitta nakilik oloslarda mana bitta shilib turib o'zingizlar. Pepsi mi yo Coca-Cola mi yo bo'lmasa adrenalinmi shunaqa qilib yopishtirib olsangizlar ham bo'lar. O'z magazinda ko'pchilik mayerni olib turib, kilelab yopishtirib qo'yishar ekan. Ya'ni noto'g'ri o'ylamanglar. Avangard 7 million 950 ming so'm. Display go'sha sensorli ekan-da akalar. Obunachilar mana. Ko'rasizlarmi? Haddan nezor mana meva-cheva saqlaganim bu yoqqa. Sensor mi sensor mi bilmiyorum düşünmeye kaldım ya. Bu yana katta muzlatışlar var ya. Gilamlarımız bana. Muzlatlı tolaki gilamlarım var ya. 2 milyon altı, nakti 2 milyon 640 şu turuşu 5 metrege en 3 eken, ya en 3 uzunluğu 5 miken. Hulas şuna kadar. Beş metre balatlık iken ha. Beş metre balatlık olsa üç metre uçağı mümkün. Yani üç metre buluşu mümkün. 2.765.000. 1.265.000 gen bırakın. 1.880.000 gen bırakın. Gülenlerimiz bana. Yani üç olsa gerek. Ya. Babunacılar yani üç eken uzunu 5 metre eken, aynak eken. En 3 metre eken, uzunluğu 4 metre eken. Gülenler görürüzler. Hala dinliğimizi en küçük nasıl bırakın, o bunu açınlar bu yada bana. Tek kestim. sonunda. 1.800.000 gen bırakın bana en az onu çünkü. Ha, muzlatışın haliyle bunu. Min küçükün haliyle. Hani ne desem bunlar. Şimdi kötü rol yapıp git orasılar. Kuruluşlar gen. Rusya'da bulardı bizde bana. Bitti. Küçükün az. Moşuna gelse kadar yapıp git orasılar. Onlar işte bitirip, abiyeti bitirip kayıtlı orada. Obunacılar Teknodom öte katta magazin ekan. Mana ikkinchi etaj ham bor ekan sizlar uchun. Bir qator aytdik, svetlarni yoqib chiroyli qilib qo'ying, aka chiqarib bemalol abzor qila olasiz debdi. Kalaska u, mana mebellarigacha. O'ta zo'r, go'zal, chiroyli. Sizlar uchun hozir mebellarni boshlasak, mana uyga ham qaranglar, chiroyli qilib o'xshatib qo'yibdi mana. Mana shu mebelimizni kompleti Maşe manos stolu bilen uglavoy mebelimiz kvartiralar için 1.950.000 som diye yaptı. 12 ayı bölüp durar. 2.218.000 somdan ege. Yumuşak mebel kuhunni ugalok. Stolu bilen bu olsa gerek adaşmasam bana. Yumuşak mebel kuhunni ugalok. Mebeli şekilde stolunu bilmedik ama. Stolun arada var şekilde. Bana bu yada görürse kuhunni. Mebelimiz. Bu yerda mana reklama ham bor ekan shu qilgan akalarimiz bo'lsa kerak, opalarimiz. Tushunmay qoldim xullas. Bunga e'tibor beringiz akalar. Obunachilar bunga e'tibor beringiz. Chinni idish nabor 1 million 475.000 so'm, naqdga 12 oyga 165.000 so'mdan. 60 ta. Mana shu nabor xullas. Polni naborlarimiz 1.475.000 so'm shu naborlarimiz ekan. Xarid qila olasizlar kelib. Bu ham mana yumshoq mebel ugalok 1.450.000 so'm. Stoli bilan bo'lsa kerak obunachilar, stoliga ham yopishtiribdi-ku. Stoli bilan chiroyli ekan. Bunga nisbatan bu chiroyli ekan alohida. Ko'rasizlarmi? Mana stulchalari ham bor ekan. Bitta, ikkita stulcha. Bunda 4 ta stulcha ekan. Bu ham yaxshi ekan. Bir xil ekan pasht. Bu menimcha chiroyliroq. Ochiladi bu ham. Tayda nimasi bor? Kladovka deb qo'yamizmi? Mana. Shunda narsalar solasizlar, tirt. Bekitib olasizlar. Bu kuxunni mebelimiz oshxona shkaf ekan. 1.715.000, 12 oyga bo'lib turish 1.91 ming so'mdan. Mana sizlar uchun. Sharoit
yengillik dedi. Ko'rasizlar. Buni narxini bilmadik. Keyin bilib olamiz. Obunachilar stuli bilan kamplay ekan. 1 2 3 4 ta stuli. Bu yerda yumshoq mebel, bu yerda stol mana. 2250 ming so'm. 12 oy 2 251 ming so'm. O'ta zo'r. Menga yoqdi mana. Kuxunni mebellarimiz. Bu yerda trenajyorni vela lishka degan 3.525.394 ming so'mni oylik to'lov. Zo'r ekan mana. Bu yerda kichkinaroq bor ekan 318 mingdan oylik to'lov. Ofisda o'tiradigan akalarimiz uchun, opalarimiz uchun mana stullarimiz bor ekan. 2.250 ming so'm. Ko'rmaysizlar, 251 ming so'mni oylik to'lov. Bunisi 1.800 ming so'm ekan. Bunisi 2.025 ming so'm, bunisi 1.800 ming. 1.800 ming, 1.800 ming, 540 ming so'm, 1.815 ming so'm, bunisi 750 ming so'm. Bu darsliklarga zo'r ekan-da mana. Shunda o'ntaladi. Mana bular ekan, mana qanday o'tirasiz. Darslar dars qilib ketaveradi dedi o'quvchilar. Yaxshi stol ekan. Mana mebellarimizni ham bir qator ko'rsatamiz sizlar uchun. Stol 1.815 ming so'm, 6 talik. Stoli 6 ta ekan, stoli bilan 1.815 ming so'm, oyiga 202 ming so'm 12 oyga. Mana shu ko'rasizlar, tushunasizlar. Naborimiz 32 ta ekan. Mana shu sanashim, shunisi mononisi boshqa ekan obunachilar. Bunisi chaynak, piyola tovalari bilan 425 ming so'mga 12 oyga 47 ming so'mdan. 8-chi marta o'ta ideal sovg'a mana. O'ta zo'r. Chiroyli. Konfet idishlarimiz bor ekan mana. 215 ming so'mga naqdga. Bir donasi 3 talik bo'lar ekan mana. Shunisi 24 ming so'mdan oylik to'lov ham bor ekan 215 ming so'm. Bir dona deyaptim, 2 dona. Bu bilan buni so'sa kerak, adashmasam. Komplet turibdi hammasi. Yo donasimikan, unisini tushunmay qoldim. Xullas. Qolgani kelarsizlar. Bu stolimiz qancha ekan? Ha, stol 12 oyga bo'lib to'lash sharti bilan ekan mana. 335 ming so'm. Naqd 2.945 ming so'm ekan. Mana. Bu yerda narx-navolar o'zgaradi obunachilar. Ko'p olaylik desak, videoni bo'lib ketadi. Mana kruglilarni bir qator olib qo'yilik. Boshqacharoqlardan 606 ming so'mdan 505.285 ming so'm ekan naqdga. Velosipedlarda, kolyaskalarda olamiz hozir. Mana obunachilar. Chinni idish mash turishi mana, mana stol ustida turishi. 625 ming so'mga naqdga ekan, 12 oyga 70 ming so'mdan bo'lib to'lash. Mana 70 ming so'm topib qo'yasizda bir kunda. 12 oyga 622 ming so'mdan stol 1 million naqdga 5 million 415 ming so'm ekan. Obunachilar, mana stol-stullarni narxlarini bilib oldinglar. Spalniklar ham bor ekan mana. Svetlarni chotki qilib, tiniq qilib yoyib qo'yibmoq bo'libdi. O'zi ham serial olib ketdi. Naqdga 10 million 360 ming so'm ekan. 12 oyga 920 ming so'mdan. Matras adinni ekanmi? Matras adinni bo'lsa kerak yo'q. Komplekt, endi matrasini sotib olsanglar ham bo'lar ekan. Naqdga 965 ming so'm ekan. Mana spalnimiz. Kreslo. Kreslo kachel dedi mana. Deyip qolar ekan mol bunisini. Mana. Shunda o'tirasizlar siz. 1.225 ming naqdga. Oylik to'lov 137 ming so'mdan 12 oyga. $3.9 million ekan naqdga. 436 ming so'mdan 12 oyga to'lash. Divanlarimiz mana shu komplek. Komplek emas, 1 2 3 uchtasi ekan. Uchtasi ekan komplekt ham, uglovoy boshqa bo'lsa kerak. Uglovoy boshqa ekan. Idish tovalarga kelsak, bu stolimiz jurnal stol laminat 750 ming so'm ekan mana shu naqdga. Stol ekan. 278 ming so'mdan 3 oyga. 6 oyga 153 ming so'mdan 12 oyga 84 ming so'mdan. Idish tovalarimiz 2 million 100 ekan. Chinni idish bo'lganmi to'lqin oq.
Mana mana stol üstida turganlar. Adashmasam. 1 million ham deb qo'yibdi naraqqa. Trix 66 ta. Bunisi yarim xullas tushunmadim. O'zim ham tushunmay qoldim. Ugalok yumshoq mebel 2250 ming so'm, 250 ming. Qisqa qilib o'tib ketamiz obunachilar. Mana chaqaloqlar uchun. Diski manish 1 million 940 ming so'm, 12 oyda 216 ming so'mdan mana. Shunda mana shu YouTube'dan ko'ryapsizlar mana. Xodunuk deylar ekan buni. 325 ming so'mdan 12 oyga 36 ming so'mdan 3 oyga 120 ming so'mdan arzimagan ekan mana. Plastik kartangiz bilan pasportingiz kerak xolos. Boshqa hech narsa kerak emas. Obunachilar mana stol-stullarni ham tugatib oldik. Endi bu yerda spanellarni bir qator obzor qilib o'tib ketamiz. Gorkalar ham bor ekan bu yerda. Shunday xonaga kirasizda. Oh, mana o'ta go'zal deb qo'yadi. Xona qilib qo'yib chiroyli qilib. Naqdga 2750 ming so'm. 12 oyga 370 ming so'mdan. Mana. Tremo Xitoy uslub. O'zim ham ko'rinib qoldim. Stol-stul yog'ochli 8 tali ekan. Mana. Idish tovlarda hisobga olamiz. 8 million 425 ming so'm ekan obunachilar. 12 oyga 1 million 07 mingdan to'g'ri kelar ekan. Qoshiq naborda o'zi 400 ming so'm ekan. Chin idish nabor 62 tali 1 million 250 ming so'm. Monolari bilan 1 million 250 ming so'm ekan. Bular boshqami? Endi bunisini bilmay qoldik. Mashinalari bilan shekilli. Panel oq Hamidulloh deb yozib qo'yibdim. 6 million 600 ming so'm ekan obunachilar. Shu narsamiz. Bitta, ikkita, uchinchisi 6 million 600 ming so'm. 12 oyga 737 ming so'm. Grafin 275 ming so'm. U jumragi bilan ekan. Oh. Chiq deysiz, chiq ketib yopasizlar. Oyli to'lov naqd 275 ming so'm ekan. 275 ming. 12 oyga bo'lib turasizlar 31 ming so'mdan. 3 oyga 102 ming so'mdan. Zo'r ekan mana. Shunday kompot qo'yasiz, mana jumladan ochib qo'yib ichib qo'yaradi. Mana bu yoqqa 2 tali spanel ham bor ekan, Adelni obunachilar. Uni bunday yopishtirsanglar ham mana chiroyli bo'lib yopishib qoladi. O'zim yopishtirib qo'yibmanda. Mana. O'rtada deya bo'linish ham bo'lmaydi ekan, zo'r ekan mana. Yumshoqqina. Yumshoq mebel yakkalik. 1 million 515 ming so'm bir donasi. Adashmasam bir donasi. 169 ming so'mdan oylik to'lov. Eng qizig'i bu ham ochilar ekan. Mana. Oh, dedi. Kladovkasi ham bor ekan mana. Mana obunachilar spalni. Kamplay bo'lsa kerak endi bunisi bilan hammasi mana. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshinchisi bo'lsa kerak mana. O, buni Adelni olib kelsanglar ham bo'lar ekan. Spalni garnitur Kashmir 2 xona debdi. 703 1 million naqdga 12 million 570 ming so'm ekan. Xullas mana shu spalni garnitur bunisi kiyimiladigan mana ikkita nimasi bilan mana shashilganda ismdan chiqib qoldi ikkita tumbasi bilan spalni mana. Og'ir ekan buni ko'tarish uchun. Mana obunachilar ko'tardik mana tayani ko'ryapsizlar ham kladovkalarni ham. Mana shu narsani o'zi 100 dollardan turadi deb eshitganman, 50 dollardan turadi deb eshitganman lekin. Shunda tortasizlarda tayyor kiyimlarni bu narsalarni tashlaysizlar. Ipni pastga tortasizlar, o'zi sekin yopib qolasiz, sal yordam berib qo'yasizlar o'shagani. Tayyor tushdi endi spalnini chirib qo'ysak bo'ldi, matrasim degani. Matras mana 143 ming so'mdan, naqdga 1 million 255 ming so'm. Mana shu matrasni o'zini olib kelsanglar ham bo'ladi mana. Bu yoqqa ochilar ekan, men oldiga tortib yuboribman. Mana. Bu vishilkasi ham bormikan tushunmay qoldim. Mana chiroyli. Kiminodiyonlar. Xullas. Naqdga 12 million 570 ming so'm mana.
bu stolum. O bu pastavka. 137 min so'm nolu to'lov. 1 million 205 min so'mga naqdga. Bunisi 935 min so'm ekan. Mana detskiylar, detski mebellarimiz 815 min so'm naqdga. 12 oyga 97 min so'mdan. 3 million 750 min so'm naqdga. 12 oyga 99 min so'mdan. 1 2 3 4 5 ta polkasi bor ekan. Mana farzandlarimiz uchun kelib bemalol xarid qila olasizlar ekan. Parta detski Nodirbek 290 ming so'm naqdga 12 oyga 32 ming so'mdan ekan. Ularning narxlarini qo'ymapti-yu. Ha, narxi bor ekan mana. Ikkosi bir xil ekan. Detski spalni komplekt ekan. 3 million so'm komplekt ekani. Bonusi bonus olsa kerak emas ikkosi. Bun bilan bonus. 2 million 945 ming so'm. Komplekt. Bun bilan bonus olsa kerak. Bularda narxi yo'q mana bonus. Asosiysi mana keragi. Mana o'ta chiroyli mana. Nasib bo'lsa o'zim olib ketaman shu yerdan bitta. Nasib qilsin hammamizga. Eng qizig'ini qaranglar, mana. Ko'rasizlarmi? Zo'r ekan mana, beshigi ham shartmas ekan. 1 million 450 ming so'm, 12 oyga 162 ming so'm. Mana yumshoqqina. Mana. Ko'rasizlarmi? Pasha chaqmaslik uchun mana shunday tortasizlar mana, pardani bittilasizlar bo'ldi mana. O'zi qimillab turar ekan mana. Qo'llaringizni sal. Bu yerda mana kiyim uchun joylar ham bor ekan mana. Svet ham chiqib qoldi. Svet polni o'chdi. Odvijoda yondirsa kerak. Shunaqa gaplar akalar, obunachilar. 1 million 325 ming so'm. Samokatlarimiz 275 ming so'm. 290 ming so'm. 425 ming so'm. Balonlar ham kattagina ekan. Qattiq ekan, zo'r ekan mana. O'ta zo'r ekan mana. 425 ming so'm ekan. Bu yerda spanlar ham zo'r ekan, qora qorong'i bo'lib ketdi. Qo'ygan, endi video orqali ko'rasizlar mana. Mana yakkalik divanimiz 1 million 115 ming so'm. Ha, men borman. Spanlarimiz bor ekan mana bu yerda. Kompyuterni stol ekan, mana komplekt ekan. Bunisi bitta tumbuchkasi bor ekan mana oldidan kichkina spanlisi bilan. Mana 3 million 750 ming so'mdan komplekt ekan. Oylik to'lovi 419 ming so'mdan 12 oyga to'lovlar ekan. 240 ming so'mdan samokatlarimiz. Samokat skuter ekan nomi. Yomonlarmi o, kichkina. 270 ming so'm mana. Kichkinagina, yengilgina. Kichkina mashinalarimiz bor ekan, obunachilar mana chiroyli, o'ta go'zal. Bu yerdagi farasi ham yonadi. Bu yerdagi farasi ham yonadi. Raslan bu yerdagi sinni yonmaydi, mana ikkitasi yonadi. Mana bu yerda harakat qilar ekan. Mana bolajonlar uchun. Detski mashina. 3 million 900 ming so'm, 12 oyga bo'lib turar 436 ming so'mdan. Zo'r ekan mana. Bu yerda kichkinaroq bor ekan mana. Bundan kichkinaroq, bir xil pashti. 2 million 550 ming so'm, 285 mingdan 12 oyga bo'lib turar. Bu yerda mana tomi kirishasi bilan dedi-yu. 3 million 525 ming 394 ming so'm oyiga 12 oyga bo'lib turar. Zarat yo'q shekilli o'tirib qopti. O'zi qo'ygan shekilli mana bu yerda kichkina faralari yonar ekan. Mo'yam yaxshi narsa ekan-a? Mo'yam naqa, traktor qoladigan shey. Zarati ham bormi? Detskiymi? Ha,
Sırganat da lekin ha bu aka? Sırganat. Ha, rasa o'zi ham sırgantirsizlar u. E mana. Detski uchun. Kattalar ko'tarmasa kerak bu. 100 kilogacha. Ha, 100 kilogacha ko'tarar ekan bu narsalar 3300 ming so'mga. 369 ming so'mdan 12 kg bo'lib to'lash. Ha, zo'r zo'r narsa bor ekan mana. Yosh bolalar uchun, yoshlar uchun 650 ming so'm. Ko'rasizlar. Mana obunachilar qo'ldan kelgancha sizlar uchun obzor qildik. Hurmatli obunachilar qo'ldan kelgancha harakat qildi sizlar uchun. Like bosib obuna bo'lib kommentariya qoldirganlarga katta rahmat. Mashinaga zapchas obunachilar mashinaga zapchaslarimizdan bor ekan, bo'lib to'lashga kelib, sizlar zakaz bersanglar, olib keltirib berar ekan, bo'lib to'lashga kelisha olasizlar. Hammalarga rahmat, keyingi videolarda ko'rishguncha boringlarga shukr. Obunachilar, obunachilar, drabilkamiz qolib ketdi mana. 4 million 325 ming so'm, oylik to'lov 12 oyga 483 ming so'mdan. Obunachilar kelib xarid qilasizlar. Manzilimiz Andijon viloyati, Jalaquduq tumani. Texnodom markazi. Manzilini tag yozib qoldiramiz, uzroman minnatda, ming bor. Kelib xarid qilasizlar mana. Aksiya ketyapti-kan, pasport, plastik karta kifoya. 0 dan to'lovlari bor. Hammalarga rahmat.